taqvo qilgan bandaga alloh taolo mahrojni beradi dedik Va man yattaqilloh yash mahroja. damashqda shu misk degan ko'cha bor ekan Alloh alam tarix bor ekan shu misk deb nomlanishligi mana xushbo'y narsani misk deyiladi bizda mushk deymiz biz. damashq ko'chalarining birida ana shu salaf solihiylarni davrida bir attor yigit bo'ladi yoki ana shu halii arshimaalarni ku ko'tarib yurib material sotib yuradiganlarda ana shu matosini ko'tarib uyma savdo qilib yuradigan bir yigit bo'ladi ko'chalarda ana shu odatiga ko'ra kelshib eshik tagiga kelib ayollar ko'chaga chiqmaganligi uchun eshiknig tagiga kelgan ekan do'kon birodalar. taqvo qilsa ayollarga magazin eshigini tagiga kelgan ekan o'zlari yugurmasa bozorga ana shunday savdosini qilib yurgan paytda bir ayolni eshigini tagiga chaqirganligiga quloqiga tushadi va boradi Borgani ichkariga kiring ichkariga kirganingizdan keyin olaman deydi Hali yigit ichkariga kiradi Hali ayol eshida shunday bekitadida erim monncha muddatdan beri yo'q men bilan deydi zino qilasan deydi majbur nima qilay endi iloji bo'lmay qoldi deb qo'ymadi aytdiki agar sen chiqib ketaman desang hozir baqiraman meni uyimga bostirib kirdi tajovuz qildi o'ldirmoqchi bo'ldi zino qilmoqchi bo'ldidesa endi o'ldiriladi bu zino qilay desa ollohdan qo'rqadi qilmay desa bu yerda tuhmat turibdi mushkulami birodarlar bu mushkulladan kim chiqaradi insonni o'inda faqat olloh vajla chiqaradimillohdan qo'rqinglarda deyapti har qanaqa muammodan chiqib ketishi yo'lini o'zim ko'rsataman dedi nima qildi yigit u dedi bu dedi dot solaman dedi hozir har qanday qananaqasiga bu qiz nima bu ayol haq bo'lib chiqadi chunki ostonasidan oxlab o'tganingizdan keyin albatta siz nohaq bo'lasiz ming xil yo'lni qilib ko'rdi lekin bo'lmadi oxiri yigit ko'ndi Xo'p dedi men sen bilan zino qilaman dedi faqat hojatxonaga bir kirib chiqiy dedi hojatxonaga kirdi ana shu yerdagi najosatni olib shunday betlariga boshlariga surkab chiqdi qanda haligini badbo'y hidiga hali ayol eshikni ochib haydab chiqarib yubordi yo'qol dei zinodan qutulganligiga masiyatdan omonda qolganligi hamd aytgancha yuurgancha ko'chadan ketdi yuzidagi najosat mushka ambarni hidini tarqatib turar edi birodarlar bu payg'ambar zamonda emas keyingi davrda bo'lgan bu avliyo sahoba yoki bo'lmasam siddiq emas oddiy bitta yigit bo'lgan lekin taqvo qilida olloh nima qildi mahrojni berdimi birodarlar bu amaliy misollar endi kitob yozib qo'yganda demaydi bu bo'lgan ishlar birodarlar bu mashhur hissa umar ibn hattob roziyallohu anhu ning karomatlaridan yahyo ibn Ayyub al huzoi rivoyat qiladi Umar ibn hattob davrida bir yosh yigit bor edi ibodatda polvon masjidga yugurgan qur'on talovatida bir istihodi bo'lgan yigit edi umar ibn hattob bu yigitni tanirdi yaxshi ko'rardi kunlarni birida shu yigit masjiddan ibodatini qilib qaytib kelar ekan bu yigitni har kuni u yoqqa bu yoqqa o'tganini ko'rib ishqi tushib qolgan bir ayol uni yo'lini to'sdida ovrab sovrab uyga olib kirdi darvozasini oxlab uyga kirib kelar ekan bu yigit shartta da Alloh taoloning quyidagi oyatlarini o'qidi Innal idza idza massahum minash shayton fa hum mubsirun. albatta taqvodor zotlar agar ularga shaytonning bir toifasidan vasvasa aytadigan bo'lsa Allohni eslaydilar bas to'g'ri yo'lni ko'radilar shu oyatni o'qidida hushidan katta yqilib tushdi haligi ayol uyida begona erkakni o'lib qolishigidan xabardor bo'lib qolmasin boshqalardeb qo'rqdida o'zini xizmatkori bilan hali yigitni qorong'ida ko'tarib e olib, eshigini tagiga qo'yib qaytib ketishdi bu yigitni otasi bor edi namozdan kech qolganligidan xavotir olib tashqariga chiqdi, eshigini tagida bexush yotibdi o'g'li uyga olib kirishdi o'ziga keltirgandan keyin nima sababdan bunday bo'lganligini so'radi Bu yigit hammayo yaxshi deb indamay qo'yaverdi otasi ollohni nomini o'rtaga qo'yib so'rayman nima bo'ldi aytib ber dedi bo'lgan qissani aytib berdi otasi qaysi oyatni o'qiding dedi yigit shu oyatni ikkinchi marta qaytardi hushidan ketdi endi uyg'onmadi Allohdan bo'lgan qo'rquvdan hushidan ketdi va mana shu joyda joni chiqdi ko'mishdi tong yotganda umar ibn hattob roziyallohu ga bu xabar yetdi keldida otasini ma'lumot qildi nimaga meni chaqirmadinglar ya'ni yaxshi ko'radi umar ibn hattob bu yigitni endi tun bo'lganligi uchun sizni bezovta qilishlikni xohlamadika meni qabrga olib boringlar qabrga olib borishdi qabrga qarab turib umarimni jannatan" yigitni Qabrga qarab turib robbisidan qo'rqqan kishi uchun ikkita jannat bor dedi shu oyatni o'qiganida qabrdan ovoz keldi Amir al-Mu'minin, alloh taolo ana shu jannatni menga 2 marta inom qildi dedi bir gunohni qilib bo'lgan kishi haqida shunday deydi Mu'min banda qilib qo'ygan gunohini xuddi uni ustiga tushib ketishi mumkin bo'lgan ulkan tog'dek biladi ya'ni bir gunohni qilib qo'ydi bugun ertaga jazosi kelib qolishi mumkin bugun erta boshingga shuni kasopat ura degan xavotirda turadi odam bolasi borki xato qiladi mo'min ham kofir ham ammo mo'min gunoh qilib qo'ysa mana shunday xavotir bilan turadi mo'min bilan fojirni farqi mo'min gunoh qilib qo'yadida bugunmi ertami jazosi keladi deydi shu gunohini o'chirishli uchun ko'p boshqa savobli amallarni qiladi ehtimol mana shu qilib qo'ygan bitta gunohini bitta gunohni qilgan umrini oxirigacha esdan chiqarmaydi bormi shunaqa gunohlarimiz birodarlar hech ham olmaymiz bu shunday gunohki siz bilasiz robbigiz biladi bormi shunday gunohingiz fojirchi fojir qilgan gunohini burniga qo'ygan pashaga o'xshatadi burunga pashaqonni bunday qilsa uchib ketadi keyin bu odam pashani eslaydimi eslamaydi xuddi shunga o'xshagandek fojir gunohni qiladi lekin eslamaydi odam o'ldirgandir qotillik qilgandir ota onasi oh bo'lgandir birovni haqqini yegandir taqvo ahli bilan fujur ahlining farqi shunday bo'ladi ato ibn yasor solih taqvodor insonlardan edi u makkai mukarramaga umra qilishlikka yo'lga tushdi madina munavvarada yo'lda hamrohlari bilan dam olgani to'xtashdi quyoshdan saqlanishlik uchun ato bir g'orga kirib shu yerda yotib dam olmoqchi bo'ldi ozgina yotganidan de keyin bir yosh ayol qo'ylarni haydab o'tib qoldida salom berib g'orga kirdi ato muyassar halig oldi ayol atoga o'zini taklif qildi hech kim yo'q oni ichida yosh yigit go'zal ayol o'zini taklif qilib turibdi hech kim yo'q faqat alloh ko'rib turibdi ato ibn yaor yig'lab yubordi ayol unga senga nima bo'ldi yig'isi yana kuchaydi senga nima bo'ldi yana yig'laverdi so'ng ato aytdi ey ollohni cho'risi olloh aziza vajallar sen bilan menga qarab turganligini bilaman allohni huzurida qiyomat kunida sen bilan meni holim nima bo'lishligini o'ylab turib yig'ladim qanday qilib shu ishga jur'at qilding qanday qilib o'zingni taklif qilding ollohni huzurida nima deysan ato yig'lashda davom etdi ayol yupatishga turdi keyin o'zi ham atoga qo'shilib yı yig'lay boshladi ato atoyaso unga qiyomatni eslatdi o'zi yig'ladi keyin ayol meni haqqimga duo qil dedi atoning holidan ibratlandi keyin qo'ylarni haydab chiqib ketdi fitnadan omonda qoldi fitnadan omonda qoldi Alloh saqladi uydan 5 kun bo'ldi chiqqaniga 6 kun bo'ldi chiqqaniga ayolidan uzoq nafs xohlab turibdi ayol yosh chiroyli o'zi xohlab taklif qilib turibdi shu holat zinodan imtihon deyiladi sizdan faqat rozilik talab qilinyapti xo'p desangiz hamma yo' muhoya turibdi shunda zinodan imtihon deyiladi ato g'ordan chiqdi hech kim indamadi bo'lgan ishni makkaga qarab ravona bo'ldi makka mukarramia yetib kelib umrasini ado qildi tavof qilar ekan charchab kabani oldida yotib uxlab qoldi tush ko'rdi tushida yusuf alayhissalomni ko'rdi ato tushida yusuf alayhissalomga aytyapti ey ollohning nabiysi qur'ondagi sizni qissangiz naqadar ajib azizning ayoli bilan bo'lgan qissangiz naqadar ulug' dedi yusuf alayhisalom javob berib bundan ham ajibroq narsani bilishni istaysanmi ato bundan ham ajibroq nima bor yusuf alayhisalom aytdi g'orda seni ayol bilan tutgan ishing dedi ato cho'chib uyg'onib ketdi bu tushuni hech kimga aytmadi faqat o'limi arafasida o'limig yaqin tushuni aytib berdi Allah da Allah'ı sakladı bu bendeni biraderler. Ne mümkün? Kalbinde taqva var.